سلام. سیز لندن بی بی سی اوزبی کورساتون تماشاق المقتصص بی بی سی ینگلیکلار بلنمین پروین فیز. فرانسه و استرالیا طالبانین این خفلی محبوسلاری قمقدن آزاد ایتل مسلیگن سوره مقتم. لویجرگه قراری سه سوال آسده قال مقتم. بیلاروسا آموی نارازلیک و اشتششلر اروپانین این اوزاق و خدمت قلیات کن رهبرن استفاگه چقشکه چقر مقتم. Bu yil Afg'onistondagi zira ekkan dehqonlar o'z hosilotlaridan mamnun, ammo bozor bo'lmagani sabab sargardon. Xudo yaxshi edi, bu yil yog'mir ko'p bo'ldi, hosilot yaxshi edi. Afg'oniston jumhur raisining so'zchisi Sidiq Sidiqiy matbuot anjumanida muzokaralar boshlanishi uchun Taliban guruhi hozirga qadar tayyor emasligini aytgan. او فرانسه و استرالیا 6 طالب محبوسنی قویب یبارش بارسه ده تشویش بلدرگن نایده. اونگه کوره بو باره ده یچم یولنی تاپش اچون حرکتلر باشلنگن. اکی مملکت بو خصوصتاکی تشویشلرنی تشقیشلر وزرلگی بلن رسمن شرک قلگن. Biz ham avvalda ushbu mahbuslar o'ta xavfli bo'lganini mardum va dunyo jamoatchiligi bilan sherik qilgan edik. Ular nafaqat ichki amniyat, balki mintaqa, jihon va ittifoqdoshlarimiz amniyati uchun ham xavflidir. Necha mamlakat 6 nafar qo'yib yuborilishi borasida tashvish bildirgan. Bu xususda hal yo'lini topish uchun ittifoqdoshlarimiz bilan birga ish olib bormoqdamiz. Biz mahbuslar qo'yib yuborish borasidagi farmonni amali qilamiz. Ammo afsus bilan ta'kidlaymanki, Taliban bizning asirlarimiz hammasini qo'yib yubormagan. Siddiq Siddiqiy edi. Bundan oldin Jumhur rais G'ani maslahati loyejirga qarori asosida xavfli deb ta'kidlangan 400 talib mahbusining qo'yib yuborish farmoniga imzo chekkan edi. Bu jumladan faqat 80 nafar ozod etilib, boshqa qolganini qo'yib yuborish jarayoni to'xtatilgan. Qamoqxonada ushlab turilgan mahbuslardan biri bilan suhbat. Taqriban dronavik avval miyashdiki, amal miyashdish balasam razaki, bandi soma. 1393-yilning 1-oyi 16-kunida hapsga olindim. Qarib 2 yilni viloyatdagi qamoqxonada o'tkazdim. Keyin bu yerga olib kelishdi. 4 yildan ko'proq vaqtni Pulcharxi qamoqxonasida o'tkazdim. Jami qarib 6,5 yilni qamoqda o'tkazgansiz. Hozirda nazaringiz qanday? Bu yo'lni o'zim tanladim. Hech kim majbur qilmadi. O'z aqidam asosida bu yo'lga chiqdim. Ko'zlagan asosiy maqsadim ham shuki begonalar vatanimni tark etsa, buni hamma biladi, mamlakatimizdagi qiyinchiliklar xorijlar kelishi bilan yuzaga chiqqan. Mahbuslarni qamoqdan ozod etishga yaqinda qaror olingan. Hozir ham rahbarlarimiz tomonidan berilgan yo'l yo'riqlariga mos amal qilib ilgari ketamiz. Ularning buyruqlari shudurki, qamoqxonadan ozod etilgandan so'ng qolib ketgan ta'silimizni davom ettiramiz. Amda zarurat bo'lganda o'zimizni davolaymiz. Tahsilni tilga oldingiz. Yana qancha tahsil qolgan? Biz dars o'qigan madrasada bir necha maktab kitobi ham tadris qilinardi. Masalan, riyozi, ingliz tili. Boshqa bir necha kitobni ham madrasa saboqlari jarayonida o'qiganman. Necha yoshdasiz? Oilangiz bormi? 29 yoshdaman. Hozircha oila qurmaganman. Mening 3 inog'am va 2 singlim bor. Oila qurish niyatingiz bormi? Ha, hatman bunday niyat bor. Payg'ambarimiz aytadilarki, nikoh sunnatdir va hayotning muhim qismi hisoblanadi. Irodam bor, ammo ayrim qiyinchiliklar sabab hozirga qadar oila qurishga qodir bo'lmadim. Qamoqxonada ko'proq kimni eslaysiz? Hammani eslayman, ammo onam ko'proq yodimga keladi. Telefonda onangiz bilan suhbat qilganingizda u sizga nimalar deydi? Onam xudo xolasa bir kun qamoqdan qo'yib yuborilishimga umid qiladi. Men qamoqdan ozod bo'lsam, birinchi niyatim onamni ko'rib, keyin do'stlarim ko'p. Ular bilan ham uchrashishni umid qilaman. Malgirlar, inshaalloh, to'g'ri sarab.
مستقلی کنی یتب کلریکن مملکت تاریخ ده معمولر فقط خارجی کشتر بلن باغلق مه؟ اوز فکرینگزنه بز بلن ارتاقلشین و کندلی کشتاتولارمزنه تولق شکل ده یوتوب ارقاله استگن وقت تماشا قلشینگز ممکن. بلاروس جمهور رئیس الکساندر لوکاشینکو نه استفاده چقرشکا مجبورلش اچون ینگی ایش تشتشلر تولقن باشلنده. اوتکن افته ده اگه سایلولردن بیره مملکت ناروزلیک حرکت فعاللشده. یکشن بکنه 100 میندن ارتا قدم یول یورشده. جانا فشر خبر قلده. بحثلی سایلولردن بر هفته اوتکچ بلاروس اوز ایاقلار بلن رای بیرمخته. پایتخت منسکنین مرکز 100 میلیون آدملر تماندن باسب آلمگن. اولر اشبو مملکت نینگانه جمهور رئیس الکساندر لوکاشینکانه اوز لوازمدن کتیشنه طلب کلمخته. او بونچه آدمنه کورب استیفاگه چقدر دب امید کلمن. سیز شونده دیب اویلیسیز مه؟ او انچدن بیره قدرت ده. امید کلمن. سیز نینچه بونده نمایش جمهور رئیسنه کتشکه اونده ایمه؟ بس ایشانمز و شنین اوچون هممز شویردمز برچه مینسک بوتون مملکت. بلاروس بوندن آلدن بونده سحنالرگه گواه بولمگن. برنیچه هفته آلدن نمایشلر جده کم بولیب عادتتا اولر اکومت تماندن شفقتسیزلر چه باسترلگن. ایندو آدملر پایتخت بویلب یورشماخده. اما حاضرچه جمهور رئیس لوکاشینکا قدرتنی ترک اتشنی خواهلمیدی. بو اونین امایتی اوچون منسک ده یولگه قویلگن یغن. اتیگی بر نیچه مین آدم یغلگن ایدی. 80% رأینی آلیشگه دعوا قیلگن آدم اوچون بو خجالتلی حال دیک کورنادی. اونین مخالفلری کت کت دیگن شعارلرنی قیشقیرماقدی. اما بو قندی صادر بولیشی انیق ایماس. سیزنینچه جمهور رئیس تینچ یول بلن کتادیمی؟ من حاضر انیق بلمیمن. لیکن بس ارتگه یا کینگی هفته بویردن کتمیمیز. بس بویرده کچده قولمیز. من 1998 یلده تولگم من. و منین بطن عمرم جمهور رئیس لوکاشینکا بلن اوتد. اینده بونه خاخلمیمن. بگن بلاروسلیکلر اوز آوازلارنی تاپدیلر. اولر لوکاشینکاگا قرشی شعار برمخدیلر. اروپانینگ این ازاق وقت خدمت قلگن رهبره برولش نقطسنه یقاتگن بولش ممکن. سیز لندندن بی بی سی اوزبیک ینگلیکلان تماشا قلمقته سیز کنین باشقه خبرلاره. کچه فاریابنین قیصار اولسوالیگده یزلب قرالی طالب دولتگه قرشه کینگ حجم اوشترب تومن مرکزگچه یت بارشکن. نتیجه ده 3 نفر افغان امنیتی کشتن و 2 طالب خلاق بولشکن. شنیندیک غزنی و دایکندی ولایتلردگی طالبان و افغان امنیتی کشتر آرستگی توقنشولر نتیجه سده 6 نفر اسکر اولیب و 16 کشی یرالنگن. اروشلر سبب 100 لب آیله آواره بولگنلر. هندوستانده اوتکن بر هفته ایچی ده کرونا وایرس سبب اولگلر سانه حلاکتلی درجه ده آشچه آرتن. حکومت بو کسلیک سبب اولگلر سانه 50 میندن آشکن نایده. حاضرگی کنده ویروسنی یقترگرلر سانه 2.5 میلیوندن آشکن. هندوستان دنیا بویلب کرونا کسلیگن یقترشی بویچه 3 مملکت در. اما مملکت رسمیلره ویروسنین ترقلشی سیکنلشکنگه ایشاندلر. ینگی زیلان باش وزیر جسند آردن مملکتدگی عمومی سایلاونه کرونا وایرس کسلیگی کپایش سببلی برای کینگه قالدرده. مخالفتدگی ملی حزب سایلاو کمپاینه کچکترلش خانم آردنگه عدالتسیز استولیک بیرلشن ایتگن. بو کچکترلشنه نیوزلن برنچه حزب هم قولب قوتلگن. سونگی یلرده افغانستانده دهقانلر کبراق ایکیب ایتشترشده قزقان زره نرخه دیالی 50%گه تشب کتگن. بونگه پاکستان چیگرسه یاپقلیگی باییس زیرانه خارجگه صادر ایتلمیادگانه و جاری الحاصل مقداره کب بولگانه سبب قلب کرستلگن. بازارده هم دهقانلر و تجالر زرر قلگنلر. دولتن اولر محصولات بازارنه یخشلشترش اچون توجه قراتشنه سورش مقدم.
حکومت هم به توغره ایده حرکت قلیات کانه ایتشکن. شفی بیگ اغله گزارشه. زره بر پایتلر فقط تاغ و تاشلرده طبیعی اوسه دیگن اسملک بولگن. اما سونگیلر دهقالر اوش بو زروار اسملکنه اوز دلالرده اکشماخته. حاصل نیسه طبیعی که بازارگا آلب چکشده. چرگه زره کشت قلبیده چکر بویل حاصلی اخشی بولده سکیزیدن چرگه سات دیگ خانه رزگاروزی قلب و ایبزی کتاب دیگ. یخشی هده بخیر نام خدا یخشی هده بویل یاغمر کب بولده حاصلات یخشی هده. Azaldan bug'doy yetishtirib kelgan dehqonlar bugunda ko'proq daromad olish mumkin bo'lgan ekinlarni ham tajriba qilishmoqda. Xususan, zira, foryob, sarpul, balx va javzon viloyatlarida o'stiriladi. Ammo joriy yil ziraning narxi tushib ketdi. Ya, bir o'zingiz zira ekmadingiz, ketirib yubording, ketmasiz. Har bir zira bo'lmadi, ham zira bo'lmagan suratdan bilib olishingiz bir yo'l Narxlar tushishidan faqat dehqonlar emas, balki zirani olib sotuvchi tujjonlar ham zarar ko'rishgan. Ular xorijga mahsulot jo'natish uchun hukumatdan chegara yo'llarini ochishni so'rashmoqda. Zira hosilati yaxshi yomon emas, dehqonga bo'lgan, ammo zirani tashlamaydi xorij. Faqat ana shu xorij tashlama yo'l band, ana shu uchun tujjonlar kelmaydi. Hosilati yaxshi bo'lgan bilan tujjonlar kelmasa biz nima qilaylik? Bir sezonga avval bor 9 dollar 700 lira kelgan shuning. Chiqaridor yo'q. Mana shu uchun dehqonga ham zarari bo'ldi, jallobga ham zarari bo'ldi, tujonlarga ham zarari ana shu. Zirani bozori yo'q. Ko'p bo'lgan, shu davlatdan xo'yish qilamiz, shu yo'llarni ochsa, u kelsa, to'rtta xorijdan shu ziralarni xarid qurish qilsa, u bizlarni dehqon, bizlar bir chitagina bir luqma non topsa, u narxlar tushishiga sabab hosilning mo'l bo'lgani ham deyiladi. Ammo bozor arzonlashgan bo'lsa-da, ziradan bug'doy, arpa va tariq kabi don ekinlariga qaraganda ko'proq daromad qilish mumkin. Bug'doydan qarib 5 barobar qimmat deyishadi dehqonlar. Balx ekinchilik idorasi keyingi yillarda viloyatda zira ekishni ko'paytirishni qo'llab-quvvatlamoqda. Har yil izlarcha qatoat namoyishi ziradan ijod etadi, qator dehqonlar در کل قندق یک شده، قندق مزرعانی مدریتی شده و قندق باید حاصل ده جمع کلسه دیقانلارگه کرسطی بیرده و تخمی که دیقانلارگه هم تهیه بولنده کاملا مجان شکل ده وزارت زراعت بنا قلارگه یدک زده تا دیقانلار تشویق بولستن و عقل هستن که سطح تولیدنه تباب کته و هوایدی شکل ده ولار عقل هستن اقتصادی شکل اقتصادلارنه انکشاف برگن بولسلر Yuzlab tun zira har yili Afg'onistondan Hindiston, Pokiston va boshqa mamlakatlarga sodir etiladi. Afg'onistonliklar taomlariga qo'shib sevib iste'mol qiladigan ushbu xushbo'y o'simlikning dorivorligi hamda salomatlikka foydalari haqida tabobatda ko'p gapirilgan. Va bugunda xorijga sodir etiladigan ziralardan dori-darmon ishlab chiqarishda ham foydalanilayotgani aytiladi. Shafi Begog'li, BBC Kabul. BBC endi sport xabari. Kecha Yevropa Ligasida yarim finalda Sevilla Manchester Unitedning finalga chiqish umidlarini muvaffaqiyatsizlikka uchratdi. Manchester Unitedning uzoq muddatli mavsumi umidsizlik bilan yakunlandi. Ular Vichel oldin Jose Mourinho qo'li ostida musobaqada g'olib bo'lgandilar. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebook'da BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. YouTube'da esa bizni BBC Uzbek Afg'oniston deya izlang. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men sizlarni xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling.